Hozirgi xalq ta'limidagi bitta vaziyatni gapirib beraman. Bittagina vaziyat orqali ahvolimiz qanaqaligini bilib olasizlar. Xullas 30-aprel kuni O'zbekistonda hashar uyushtiriladi va u hasharga har doimgidek bechara o'qituvchilarimizni jalb qilishadi. Eng achinarlisi bilasizmi nima? Hasharga jalb qilishgani yetmagandek, yana oyliklardan pul yechib olishgan. Mana misol uchun Navoiydagi 24-chi maktab o'qituvchilaridan hasharga deb 20 ming so'm oyliklardan olib qolishgan. Ya'ni ham hasharga chiqib qulda ishlashgan, ham pul to'lashgan. Va bu ham hali hammasi emas. Oliylardan pul yechib olishgani yetmagandek, yana rozilik xati yozdirib, go'yoki o'z xohishlari bilan yana hashar uchun 20 ming so'm undirishgan. Butdan mantiq qidirmay. Mantiq left Uzbekistan. Sezgan bo'lsangiz, o'qituvchi, shifokorlar hasharga chiqishi biz uchun oddiy hol bo'lib qoldi. Aslida bu achinarli va yig'lashli holat. Ustoz otangday ulug' nimaga bu kasb vakillari faqat maqolalar-yu kitoblarda e'zozlanadi? Lekin eng jahlimi chiqargan narsa bilasizmi nima? Mas'ul idorani mana shu narsaga bo'lgan munosabati. Shu holat bo'yicha xalq ta'limi boshqarmasiga murojaat qilinganda, boshqarma mudiri bilasizmi nima deb javob bergan? Iqtibos. Tumandagi shu 5 ta maktabning ayrim o'qituvchilariga o'z roziligi bilan hasharga ikkinchi bor pul o'tkazish tavsiya qilingan. Majburlash holati kuzatilmagan. Nima? Birinchidan nimaga o'qituvchilar hasharga chiqish kerak? İkincidan nimaga hasharga chiqqani uchun pul to'lash kerak? Uchinchidan nimaga 2 martalab to'lash kerak? To'rtinchidan nimaga tumandagi faqat 5 ta maktab o'qituvchilari? Beshinchidan nimaga ayrim o'qituvchilar to'lash kerak? O'zi qaysi qonun va tartib asosida o'qituvchilardan pul yig'ib olayapti? Bu o'zi qonuniymi? Oltinchidan qanaqa qilib xalq ta'limi boshqarmasi mudiri xalqqa chiqib turib o'qituvchilardan hashar uchun 2 martalab pul yig'ib olayotganini qo'rqmasdan aytishi mumkin? Qatta yashayapmiz o'zi. Kiravering. Assalomu alaykum. Ya, Yusupov. Qalaysiz? Tinchmisiz? Keling, o'tiring. Sizni joyingizga. Ha, o'tiring, tortinmang. Shu desangiz, sizni chaqirganimiz sababi oyligingiz chiqdi. Ha, yo'q-e? Da. Qancha? 5 million. Vo. Lekin bilasizmi? Esingizda bo'lsa, o'tgan hafta hasharlikka chiqqandingiz. Xo'p. Mana shu hasharlikka chiqqaningiz uchun oyligingizdan 20 ming so'm ushlab qolamiz. Xo'jayin, 5 milliondan 20 ming so'm ketsa ketibdi. Ha, baraka toping. Lekin yana bir gap. Hozir biz maktabimizda yangi tizim joriy qilyapmiz. Unga ko'ra har bir o'qituvchidan dars o'tgan har bir o'quvchisi uchun 50 ming so'mdan ushlab qolamiz. 50 ming so'm? Ha? Men 30 ta bolaga dars o'taman. 50 mingdan 1.5 million bo'ladimi? Ha, lekin siz ona tili adabiyot o'qituvchisiz. Ikkita fanni bir-biriga qo'shganda 3 million bo'ladi xolos. Siz bunaqa tushkunlikka tushmang. Xush xabar ham bor. Mana shu haftaning oxirida jon kuyar o'qituvchilarni taqdirlaymiz. Ro'yxatda siz ham borsiz? Yo'q. Da. Endi mana shu o'qituvchilarga beriladigan sovg'a uchun oyligingizdan arzimas 1.5 million so'm ushlab qolamiz. Mana shu qog'ozga o'z xohishim bilan deb imzo chek bersangiz bo'ldi. Bundan tashqari tadbirda xonandalar keladi, videochilar keladi. Qo'shimchasiga mehmonlar dasturxoni ham bor. Mana shularni hisoblagan holda oyligingizdan yana tekis 1 million ushlab qolasiz. 1 million? Da. Men shunda hozir qarzam bo'lib qolamanmi? Ha, lekin siz unaqa tushkunlikka tushmang. Chunki biz bu qarzingizni keyingi oyligingizda ham ushlab qolaveramiz. Bitta narsa iltimos qilsam bo'ladimi? Bemalol. O'sha tadbirda bermoqchi bo'lgan sovg'inglar bor-ku? Xo'sh, o'shani o'rniga arqon beringlar, iltimos.